Jal holatda. Aka, narxini necha pul deyapmiz endi bu mashinani? 20 ming ko'kimi yo? U salondagi narxini bilasizmi, narxi necha pulligini? Mana. Ideal lekin, ideal ekan. Mashina bozorining bir boshidan boshladik. Mana Nexa avtomashinasi 1.6 motor ekan ishlab. 69 ming yurgan ekan mashina, elektr oyna ko'targichlar, salonning holati shu, chixol qilinmagan ekan. So'raganlarga mana variantga Gentra avtomashinasi, so'raganingiz buni chiqarib beryapmiz azizlar. Aka savdoz bersin, sağ bo'ling. 2005 eng oxirgi naqd pulga kelishadigan bo'lsak, 40 laga to'g'ri kelmaydi. Variant qilib berar ekansiz, boshidan 3-4 ming dollar olib kelsa beraverasiz. Nomer Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, bizlarni uzoq va yaqindan kuzatayotgan tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xurshid Mamarajov kanaliga xush kelibsiz. Mana bugun yana Jizzax mashina bozoriga yetib keldik azizlar. Bugun chiroyli qilib video qilib chiqaramiz mashinalarni har xilidan. Mana shu kanalimizga o'tib tomosha qiladigan bo'lsangiz, mana shu mashina bozoridagi barcha mashinalarni so'ragan mashinalarni hammasini chiqarishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Agar bironta bir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz azizlar. Agar kanalga obuna bo'ladigan bo'lsangiz, pastda podpisatsiya bor, podpisatsiyani bosib, kanalga obuna qo'ysangiz, yangi chotki videolar chiqarib beramiz azizlar. Qo'llab-quvvatlash davom etingizlar, biz chiroyli video qilish uchun harakat qilib, xudo xohla so'ragan videolar chiqarib beramiz. Qani bo'lmasa ketdik, boshladik bo'lmasa. Qani bismillahirrohmanirrohim deb birinchi mashinadan boshladik. Patriot avtomashinasi ishlab chiqarilgan 2018-yili. 2018-yil qora rangda. Mana ko'rinishi ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli, juda ham baland, o'ziga ixcham va mana o'zining sakka diskallari bilan ishlab chiqarilgan ushbu Patriot avtomashinasi. Aka, buni detallari keladigan bo'lsa, qaysi tomonda kraskasi bor? Kraskasi qaysi tomonda? Umum kraskasi yo'q. Petnochalari? Hamma, xarajat bor mashinaning? Yo'q. Xo'sh, buni orqa tonirovkalar o'ziniki tonirovkasi, to'g'rimi? Zavodskiy o'zini. Oldin shunday ochib o'rsak-a. Mana ko'rib turibsiz, balonlari bu 19 duyummi bular? Necha duyum bu? O'zining sakka diskalari bilan hozir duyumini ko'rsatamiz. 18 duyumli diskalari bilan ushbu Patriot avtomashinasi ranglari ham juda ham chiroyli, o'ziga xos ishlangan, ushbu mashina juda ham baland. Motorini hajmi necha ekan motori? Mana motorini ko'rib turibsiz, hozir bizga gidravlikal rul, ABS sistemasi bor, akkumulyatorning holati ideal holatda, gaz o'rnatilgan ekan. Gaz o'rnatilgan shu mashinaga. Aka, nechtalik gaz? 2.7. 2.7 nechtalik gaz o'rnatilgan bunga? 2ta gaz balon. 2ta gaz baloni? Hali naqd so'ramadim bozor hali. Mana shu holatda ko'rib turibsiz, Patriot avtomashinasi. Yaxshigina, juda ham pishiq, elektr oyna ko'targichlarini ko'rib turibsiz, poliklar tashab qo'yilgan, salonlari koja bilan qoplangan, charm bilan qoplangan. Yurgan holat qancha ekan aka? Yurgan holatini tanishtiradigan bo'lsak, hali 11 ming yurgan ekan. 11 ming bor yo'g'i 11 ming yurgan ekan. O'zining multimediyasi, orqa ko'rinish kameralari mavjud, mexanika, abagrev sidenalari mavjud. Xavfsizlik yostiqchalari mavjud. Mana bunda ko'rinish oynalari bor. Mejikar o'rnatilmagan. Mejikar yo'q a? Mejikar yo'q. Qo'shimcha qanaqa xarajat qilgansizlar bularga? Qo'shimcha nimaman? Dugalar qo'yilgan. Dugalar qo'yilgan, mana shu dugalar qo'yilgan a? Hop, bu mana ko'rib o'tdik. Hali yurmagan ekan, yangi mashina ekan-da. Mana bu dugalar bu tomonda, mana shu tomonda, mana shularni ham qo'ygansizlar, to'g'rimi? Balonni holati ideal holatda, mana orqa ko'rinishi, abagrev sidenalar, elektr oyna ko'targichlar, o'zining tonirovkasi bor ekan zavod tomonidan ishlab chiqarilgan. Mana ancha ishlari keng, anchagina baland mashina, orqa bagaji mana shu holatda. Hozir orqa bagajini ko'rsatib o'tamiz ushbu mashinani. Mana orqa bagaj 65 litrlik ikkitami? 2ta 65 litrlik metani mavjud. Zapaskasi qayerda joylashgan buni? Orqada. Mana bu tomonda orqasi zapaskasi joylashgan. Balonlar yangi qo'yilganmi? Hozir ideal holatda ekan. Petnolar keladigan, petno umuman ko'rinmaydi. Petno kraska degan narsalar yo'q, chizilgan joylari ham yo'q. Bu mashina ideal holatda. Aka, narxini necha pul deyapmiz endi bu mashinani? 20 ming ko'kimi yo? U salondagi narxini bilasizmi, narxi necha pulligini? Mana
ideal dedik, ideal ekan. Kelishtirib variantlarga qilib bersa bo'ladi. Yo, naqd. Faqat naqd ham 20 ming juda qimmat. Juda ham endi hozirgi sharoitga qaraganda juda ham endi katta pul. Agar variantlar keladigan bo'lsa, kaplasa uran variantlarga. Misol uchun boshdan bir 10 ming berib qo'yganini gaplashib bo'ladimi? Bank. Bank bo'lmaydi. Xullas 20 ming aytilishi albatta 20 mingning pastga tushadi xudo xolasa, lekin mashina ideal holatda, yap yangi mashina. Qo'shimcha xarajatlari yo'q. Shu mashina agar salonda Rossiyada bo'ladigan bo'lsa, shu mashinaning narxi millionga yaqin. Ularni variantga. Aka variantga bo'lar ekan-a, nomerni aytib o'ting. Nomerni ayting, telefon nomerini. 91lik 593 0020 Davensi ham qilib beraverasiz. Bank. Bank ham bor, hammasi bor. Ikkilamchi bozor. Ikkilamchi bozor. Barter ham bor. Barter ham bor. Xudo xolasa bu yoq tirichilikda. Shunday. Aha, men so'raganlarga Patriot avtomashinasi aka mana savdoz bersin, sog' bo'ling. Bir boshidan boshladik mana Nexa avtomashinasi 1.6 motor ekan, ishlab chiqargan yili 2015. Lekin mashina ideal holatda chotki turibdi aka. Ya tirichilikdami yo o'zlaridanmi? Tirichilik-a? Zo'r nafsa aka, lekin tirichilik ekan. 1.6 motor, 1.6 motor 16 klapan, akkumulyatorning holati ideal, gidravlikali rul, gaz o'rnatilgan, konditsionerlari bor ekan. Aytishlaricha lyuks konditsioner. Ishlab chiqarilgan yili 2015. Detallari keladigan bo'lsak, ushbu mashina ideal holatda. Kattaka bu qayerda endi kraskasi bormi? Kraskasi bo'lmadi. Hamma joy topdi-sa javobi? Serka yo'qmi? Yo'q. Keyin qanday? Variantlarga ham qilib beraveramizmi? Naqdga ideal holatda balonlari donus. Mejikari yo'q. Mana bunda bu o'rnatgansiz buni, to'g'rimi? O'rnatilgan, ha? Hech narsa qo'ymadim. 15 ta balonlar. Mana mashinaning ko'rinishi, elektr oyna ko'targichlar, poliklar tashlab qo'yilgan, chixollar o'zining radnoy chixollari, mexanika audio sistemasi o'ziniki, konditsioner mavjud. O'zgartirishlar unchalik kiritilmagan ushbu mashinaga. Xo'p, orqasini ochib qo'yadigan bo'lsak, mana bu salonlarning ko'rinishi. Ozodagina, tozagina mashina, yurgan holati. Yurgan holat qancha ekan? 66 ming. Olmuş 67278 yurgan ekan. Yaxshi, yurganim ajoyib. Aka, narxi keladigan bo'lsak, narxi nech bo'lyapti endi? 7000. 7000 a? Bunda qat bozorda yo'q degan. Kelishib beriladi 7000 deb aytilishi, albatta kelishib beriladi. Mana orqa ko'rinish holati, mana bu narsalar zavod tomonidan ishlab chiqarilgan o'zining chixoli. Polifle tashlab qo'yilgan mashina ozodagina mana ko'rib turibsiz. Taglari keladigan bo'lsak, taglari ham ideal holatda. Gullagan joylar yo'q. 2015-yilda Nexa 2 avtomashinasi ideal holatda, 1.6 motor. Orqasiga keladigan bo'lsak, 100 talik metani bor. Mana orqa ko'rinishlari juda ham ideal holatda. So'raganlarga mana Nexa 2 ning eng tozasi. Tozalardan chiqarib o'tamiz. Mana ko'rinishi. Mana choklari. Mana tomonda petno uchasi bor ekan, bu damkurat izi bo'lsa kerak mana shu yerda. Bu petno ham hisoblanmaydi, mana pastida mana shu joyda bor ekan. Mana bu pastki holatlari. Mana motorni holati. Aka, bu nimalar, svichalari qanday? Svichalari xarajati yo'q mashinani? Yo'q, bular. Svichalar xarajat kelmaydi. Endi sal yaqinlashtirib narxini aytib o'ting. 6800 da. Oxiri 6800. Agar naqd sanab kiradigan bo'lsa 6400 larga gaplasa bo'ladimi? To'g'ri kelmaydimi? Sizga ulti qoradi. Variant 6400. Variant qilib berasizmi? Yo'q. Faqat naqd ham. Telefon nomeringizni aytib o'ting. 93lik 307 66 aka, ishlaringiz bo'lmasa sog' bo'ling. Savdoz barakasin bersin. Kobalt avtomashinasi ishlab chiqargan yili aka necha? 2019. 2019 ikkinchi versiyasi bu. Mana shu holatda oq Kobalt mashinasi ko'rib turibsiz, ideal holatga o'xshayapti. Aka, buning kraskasi tushgan, kraska bormi? Oldi qaysi? Mana tomonda ham kraska bo'lgan ekan-a? Ha, shu kapotda. Mana oldi mana shu kraska bo'lgan ekan-da. Qolgan joylari?
Toza. Motor keladigan bo'lsak, 1.5 motor, 16 klapan, 4-chi pokoleniya reduktorlar, 4-chi pokoleniya gazlar o'rnatib qo'yilgan ekan. Akklimatlar ideal holatda, xullas hamma joyi ideal holatda. Konditsioner mavjud, obyekt sistemasi barchasi mavjud. Aka, bank qilib beramizmi? Yo'q. Faqat naqd pulgami? Naqd. Variantaga to'g'ri kelmaydimi? Bozor necha pul deyapti, hal qildimi? Balonlari sal charchabdi-ku. Balonlar charchabdi. 8600 so'rayapsiz. Xudo xohlasa kelishib beriladi bu yoqqa. Mashina shunga qilinmagan. Yurgan holat qancha ekan? 69000 yurgan ekan mashina. Elektroyna ko'targichlar, salonning holati shu chixol qilinmagan ekan-a. Poliklar tashab qo'yilgan. Mana shu holatda o'zining o'zgartirishlar, qanaqa o'zgartirish kiritgansiz? O'zgartirish kiritgansiz mashinaga? Faqat gaz balon qo'yilgan. Faqat gaz balon qolgan, hammasi o'zini kiradmi? Chixollari, mana bu nimalari, audio sistemalari, mana ko'rdingiz, salonning holati. Bitta gaz balon o'rnatilgan ekan. 95 talik, 90 talikmi gaz balon? Ideal holatda desak ham bo'laveradi. Bitta oltita kraskasini aytmaganimizda, agar mana shu holatda Cobalt avtomashinasi. Aka, bozor hali so'ramadi? Aka, naqdga endi necha pul qilib beramiz suda xolisa? Orqada 90 tal gaz bor, zapaskalar xullas, zapaskalar tashalgan. Tashalgan zapaskasi? Mana shu holatda Cobalt avtomashinasi. Mana ko'rib turibsiz, ideal holatda. Aka, mashinaning xarajati yo'qmi? Bu, mana bu balonlar yaxshi holatda ekan, bitta oldi balon charchoq ekan-da. Aka, 7900 ga gaplashsa bo'ladimi? Yo'q. Naqdga. Yo'q. Variant qilib bermaysiz. Yo'q. Faqat naqd pulga. Barter ham yo'q. Yo'q. Telefon nomerini aytib o'ting. 93lik. 208. 9416. Aka, mashinani xullas telefon nomerini aytildi, men so'raganlar Cobalt avtomashinasi aka, sog' bo'ling, sizga omad. Gentra avtomashinasi bu 2-chi versiyasimi? Ha, Euro variant. Euro variant 2-chi versiyami yo birmi? 1 euro, ha? Yili necha aka buni? 2020. 2020. 2020 bo'lsa bunda petno kraska tushmagan bo'lsa, yo'q bormi? 2020 bo'lsa mana ideal holatda narxi qancha bo'lyapti mashinani? Aytilishi. Mashinaning o'zining narxi 11000. Aytilishi 11000, ha? Variantlarga banklarga qilib berasizmi? Ha? Variant banklarga? Bank emas, bu qipqa boshidan bir 5000 6000 dollar pulimizga kelaversa. Mana 5000 dollari borlar kelaversa, mana shu mashinaga ideal holatda Gentra avtomashinasi 1-chi paysasi Euro variant ekan shu mashina. Hop. Mana motorning holati nimadir tushdi. Nimadir tushdi. Motorning holati 1.5 motor, 16 klapan, reduktori 4-chi pokoleniya, o'zi zavod tomonidan ishlab chiqarilganmi? Pokoleniyalar reduktori bor ekan, akkumulyator holati ideal holatda, xullas 2020 yilning mashinasi, mana ko'rdingiz, konditsioner bor shu mashinada. Obyekt sistemasi gidravlikali rul. Sekingina yopib qo'yamiz. Aka, naqd pulga keladiganlar bo'lsa, necha pul qilib beramiz? Oxir 11000, tushmaysizmi undan boshqa? Balonlarning holati, bu nima, qanaqa balon edi bu? Nimaga bu nima? Mehki balon. Bu tomonga e'tibor bersak, ancha balandda balon. Ancha baland ekan balon. Mashina shunga qilinmagan, yurgan holati qancha ekan mashinani? Hozir ko'ramiz yurgan holatlarini. 24000 yurgan ekan ush mashina. Salonlar bilan ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu ushbu mashinada elektroyna ko'targichlar, poliklar tashab qo'yilgan, chixollar qizdiradi. Chixollar o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana bunday quyoshga qarshi nimalar o'rnatib qo'yilgan va abagrev sidenkalar bor, mexanika barlari mavjud, audio sistemasi mavjud va shu mashina mana shu holatda salonlari. Orqasini ochib qo'yadigan bo'lsak, mashina shunga qilinmagan, mana shu holat ideal holatda. Mana bunday jihozlar o'rnatib qo'yilgan mashinaga. 90 talik metani mavjud, zapaskalari orqasiga tashab qo'yilgan, hali siljimagan ekan zapaskalari, olinmagan ekan. Ideal holatdagi
Gentra avtomashinasi. Ha? Xullas 5000 dollar borlarga kelaversin-a bemalol-a. Nomerni aytib o'ting. 99lik. Ha, mana ko'ringan nomer 99-096-10-10. So'raganlarga mana variantga Gentra avtomashinasi so'raganingiz mana chiqarib beryapmiz azizlar. Aka savdoz bersin. Sog' bo'ling. So'raganlarga Nexia avtomashinasi. Aka ayting yili. Yili necha? 2005. Assalomu alaykum aka. 2005. Buni 5 motorim bular. So'ng oldin ochib yuboring ko'raylikchi. Oldi kapotni hozir ko'rsatib o'tamiz. Yo, bismillahirrahmanirrahim deb. 20 million da mana variantga. Azizlar mana so'raganlarga variantga Nexia avtomashinasi Sonus Tramblerga o'xshadi. 1.5 motor, 16 klapi, 16 klapinli. Akkumulyator holati o'rta holatda, gidravlikali rulni ko'rib turibmiz. Konditsioneri mavjud emas shu mashinada, gidravlika va gazi shu mashinada gaz. Aka gazini ko'rsating buni, qani gazi? Nimasi uchotchigi qani buni uchotchigi? Ha? Uchotchigi yo'qmi aka? Uchotchigi orqada ekan. Hoppa, endi buni detallar tanishadigan bo'lsa, qaysi tomonda kraskasi bor aka? Yo'q, yo'q, mana shu tomonda petnochasi bo'lgan orqa eshigida, orqa eshigida petnosi. Orqa tomonda petnochasi bor ekan. Suyagi qanday buni urilgan turtilgan joylari butunmi? Faqat kichik-kichik petnochalari bor. Aka, variantni qilib beramiz dedingiz. 20 millionga xudo xolasa beraverasa 20 millionga. 20 millionga beraverasa variantgami yo shundaysiga? Variantga. Ko'rib turibsiz, balonlar ideal holatda mashinani mashina shunga qilib qo'yilgan ekan. Salonlarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, elektronika ko'tarishda super salon. Chiqollar mana shu holatda yurgan holati bilan ko'rsatadigan bo'lsak, 89 ming halolmi? Ha. Pioneer audio sistema o'rnatilgan barlari mavjud ushbu mashinada. Mana shu holatda bo'liklar tashab qo'yilgan. Orqasini orqa bagaj orqa ko'rsatadigan bo'lsak, 2005. Aytilishi 45. Mana orqa salonlarning ko'rinishi. Balonlarning holati o'rta holatda, mana shu tomonda petnochalar, kichik-kichik petnochalar bor ekan. Hozir ochib ko'rsatadigan bo'lsak, orqa bagajini tok 90 talikmi orqada? 95 tal. 80 talikmi? 80 tal temir metan. Mana shu holatda pastki zapaskasining holati ham o'rta holatda. Kaltini olib qo'ydingiz-a? Petnolar keladigan bo'lsak, mana shu tomonlarda petno, mana shu tomonda petnochasi bor ekan, ko'rib turibsiz, mana gullagan joylari ko'rinyapti. Mana mashinaning holati, mana pastki ko'rinishlari, mana bu holatda. Ye, bu nega ochilmayapti? Sal ta'mirlab qo'yish kerak ekan-da. Qattiroq ko'tarish kerakmi? Mana shu holatda ko'rib turibsiz pastlarini, mana shu holatda. Aka, naqdga 37 millionga beraveramiz agar naqd sanaydigan bo'lsa. To'g'ri kelmaydimi 37 ga? Yili necha dedingiz mashinani? 2005. Eng oxirgi naqd pulga kelishadigan bo'lsak 40. 40 ga to'g'ri kelmaydi. Variantga bor ekan. Nomerni aytib o'ting. 91lik. 595. 60-99. 60-99. Variantga qilib berasiz. Bank davernis bo'ladi, general. So'raganlar Nexia bir avtomashinasi aka, savdoz bersin, savob bo'ling. Qayer mashinasi? Jizzax. Jizzax tuman shahar? Xayrovat. Xayrovat ekan. Rahmat. 2017-yilda bir Asia variant Gentra avtomashinasi oq rangda. Mana ko'rib turibsiz, ushbu mashina ham variantga qilib berar ekan. Ushbu mashina ham variantga qilib berar ekan. Kraskasi keladigan bo'lsa, hozir aytaman. Mana shu tomonga kraska tekkanga o'xshaydi. Mana shu tomonga kraska tekkanga o'xshaydi. Bosib o'ring. Ochiq o'zi. Tak, balonlarning holati ideal holatda ekan. Aka, mashina qancha yurgan ekan? 115300. Ko'rib turibsiz, mana bu elektronika ko'targichlar polga tashab qo'yilgan. Birinchi pozitsiya abagrev sistemka bo'lmaydi, birinchi pozitsiyada. O'zining audio elektronika ko'targichlar audio sistemasi. Mana shu holat chiqollarga kidirib qo'yilgan ekan, chiqol qilingan ekan. Oldini ochib o'radigan bo'lsak,
Bismillahirrahmanirrahim. 1.5 motor. 4-chi pokoleniya redistori mavjud. Akkumulyator holati yap yangi, gidravlikali rul, konditsioneri mavjud, ABS sistemasi shu mashinada mavjud. Variantga qilib berak. Old kapotda kraskasi bormi? Aka. Kraskasi bormi? Kraska top-toza, kraska. Mana tomonda qarang, mana rangi kraskasi o'chgan ekan-da mana tomonda. Buni to qarang, buni petnosi qayerda petnosi bor? Petnosi ham. Shu orqa oldi urilmagan, hamma joyi buta. Javobi xarajati yo'q mashinani. Xarajati. Variantga qilib beramizmi? Boshini nech pul? Boshdan 3-4 ming dollar beradigan bo'lsa, gaplashaveramiz. Bank. Arqa yo'q, gaplashamiz. Bo'ldi, barteram bor. Bor. Orqani bosib yuboring, orqa bagajni. Balonning holati ideal holatda. 100 talik metani bor. Orqada zapaskasi ideal holatda ekan shu mashinani. Mana mana shu holatda. Choklarni ko'rib turibsiz. Qayer mashinasi aka? Jizzax shahar. Jizzax shahardiki? Mana. Endi bir telefon nomeringizni tushib aytaverasiz aka? Bezovta qilamiz 1 minut, 2 minut. Mana shu holatda kraskasiga javob berdi, lekin mana shu tomonda rangi kraskasi o'chgan tomoni bor, mana shu tomon kraska bo'lganga o'xshaydi, to'g'risi. Mana shu tomon. Aka, variantni qilib berar ekansiz, boshidan 3-4 ming dollar olib kelsa berib yuborasiz. Nomerni aytib o'ting. 90lik. 516. 516. 70-74. 70-74. Aka, ishlaringizga omad, savdoz bersin, sog' bo'ling. Tomoshabinlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, bittan like tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysangiz, yanada chiroyli videolarimiz chiqarib boshlaymiz. Jizzax bozoridagi bugungi lavhalarni keraklicha tushirib oldik. So'ragan mashinalaringiz barchasini harakat qilib chiqarib berishga. Agar biron tavr kamchilik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr. Bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Agar yoqqan bo'lsa, bittan like ayamasdan qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar, xudo xolasa. Chiroyli-chiroyli videolar qilib, sizni e'tiboringizga havola etamiz, azizlar. Sog' bo'linglar.